Hey yo, Sagdiyev. Yeah. Bilib bilmasdan qilgan xato ishlari uchun oilasidan uzoqda muddatini o'tayotgan aka ukalarni mehribon onalari uchun bag'ishlanadi. Yeah. Assalomu alaykum, onam. Yaxshimisiz, yaxshimi otam? Amanni hammasi zo'r, siz xavotir olmang. Xavotir olmang, onam, yaxshi yuraman. Yomon emas, yaxshi hayot. Mana bir amallab kunlar ham o'tyapti. To'g'ri, o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Mayli, asosiysi tanu jonim sog'. Man haqimda yomon xayollarga borib, o'zingizni qiynamang. Unaqa narsalarni o'ylamang. Undan ko'ra sog'lig'ingizni o'ylang. Odamlar gapiraveradi, siz ularga quloq solmang. Bundan buyog'iga o'zgaraman. Eski xatolarni qaytarmayman, onam. O'sha siz xohlagan yaxshi insonlarni qatorida bo'laman, va'da beraman. Man sabab ko'zlaringizdan yosh oqmasin aslo. Hali hayotingizni quvonchga to'ldiraman, onajon. Man sabab ko'zlaringizdan yosh oqmasin aslo. Hali hayotingizni quvonchga to'ldiraman, onajon.